Kelgan aka, bu mana u. Bu Mansur akani. Quvadan. Quvadan kelgan. Mana Quvadan kelgan, zo'r. Mana bu крупный kalibr aka. Bu Mansur aka, sifati zo'rmi kuni? Sifati вообще zo'r mana. Ha, kunda mana quvalik Mansur akamniki nechta bura olishni xohlaysiz kunda? 5 ta. 5 bura. Bu qayerdan kelgan mana u? Bu ham nimaniki? Quvanikimi? Bekzodjonning ofisida. Просто bu mayda kalibrli. Kalibr alohida kelgan. Buni ham brendi zo'rmi? Brend zo'r. Nechta bura olasiz kunda? Bu ham 3 ta, 4 ta pul olinadi. Kunda. Kunda. Uzum, mana shu uzum tushiraymi, Oltiariq bozoridan kelgan uzum, ha? Oltiariq bozori mana. Oltiariq bozoridan kelyapti mana. Qani? Sifat qanaqa, zo'rmi? Sifati zo'r mana. Zo'r. Kalibri O, mashalloh, zo'r mana Oltiariq dehqonlariga. Mana Oltiariqdan, bu bozordan bir kunda nechta bura olyapsiz? 10 tami, 15 burami? 10 ta. 10 bura olyapsiz, zo'r mana. Mana brend, Oltiariq bozorini brendi. Ketdi mana. Kelyapmiz, shunday furaga mana hamma brendini yuklab kelgan. Keling aka. Mana u qattiki, mana Namangan To'raqo'rg'on Faxriddin akaniki. Bu ham zo'r ketadimi? O'qlamaganmi? Yo'q, o'g'lamay, mana ochib ko'rdim. Ochib ko'rsatingchi. Mana brendlar mana Faxriddin aka Namangandan. Ism Faxriddin akali broker bo'lsa yo заготовщик bo'lsa mana To'raqo'rg'on Yesindan. Bo'ldi, eslarni. Faxriddin aka zo'r. Qani, ko'taringchi bir boshini. Mana. Tagigacha bir. Ha. Bundan nechta fura заказ qilyapsiz kunda O'zbekistondan? 3 ta fura заказ. Tagigacha bir xil, o'qlanmagan, ha? Молодец, zo'r. Faxriddin aka, mana sizni brendingiz dunyoda dunyo tan oldi mana.